O'zbekiston jamiyatida, bizning o'zbek xalqimizda asosan oilani boquvchisi erkaklar hisoblanadi. Va butun oila ba'zida ba'zi oilalar bor, bitta boquvchiga tayanib o'tiradi. Xudo asrasin, o'sha boquvchi agar kasal bo'lib qoladigan bo'lsa, unga kim yordam beradi? Unga yordam beradigan odam yo'q. Uni oila a'zolari ham boquvchisiz qoldi. Ham uyda tanqislik, ro'zg'orda tanqislik va dori-darmonga yana ortirish kerak kimdir. O'zbekistonlik tadbirkor Mirshod Shokirov Buyuk Britaniyada tadbirkorlik faoliyatini yuritadi. U 2015-yilda oqqon kasalligidan vafot etgan akasining xotirasiga bag'ishlab yodgor xayriya tashkilotini ta'sis etdi. Mazkur fond asosan 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan erkaklarga yordam ko'rsatadi. Xayriya tashkiloti nima uchun bu kabi mezonlarni belgilagan? BBC O'zbek xizmatining fond rahbari bilan suhbati shu xususda. Fondlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p bemorlarga yordam beradigan dobrovolnik volontyorlar juda ham ko'p. O'zbekistonda ham bor ular. Dunyoning boshqa davlatlarida ham har xil jamg'armalar bor, yosh bolalarni qo'llab-quvvatlaydigan, qarilarni qo'llab-quvvatlaydigan. Lekin aynan shu kategoriya, shu guruhdagi erkak kishilarni qo'llab-quvvatlaydigan jamg'armani uchratmadim. Va akam 45 yoshga to'lmasdan olamdan o'tganliklari sabab bu ham bir simvolikni bizda 45 yoshni belgilab qo'ydik. Chunki erkak kishi odatda 18 yoshdan boshlab 45 yoshgacha boquvchilikni o'z bo'yniga oladi deb o'ylayman. Bu tajriba bo'yicha aytaman. Fond qanday moliyalashtiriladi va uning imkoniyati qanchalik? Yodgor fondining eng asosiy, eng katta homiysi bu bizning kompaniyamiz. Bu Miora Group kompaniyasi o'zimizning kuchimiz, o'zimizning korxonamiz, o'zimizning guruhimizga tayangan holatda tashkil etganmiz va 2016-yildan boshlab Miora Group kompaniyasining sof foydadan ma'lum foizi davomiy ravishda Yodgor fondining tugagan jamg'armasiga pul ajratadi. Bizning boshqa fonddan farqimiz shundan iboratki, fondlar odatda kelib tushgan mablag'i 10%gacha o'zini xarajatlariga, sarf xarajatlariga ishlatishga haqqi bor. Lekin bizda hozirda bunga ehtiyoj ham yo'q, bizda bunga o'xshash niyat ham yo'q. Biz har shanba kuni ma'lum miqdorda moddiy yordam ko'rsatamiz. Aytaylik, biz bir kasallik bir kurs kimyoterapiyasini ko'tarishimiz mumkin. Yoki 2 kurs, yoki 3 kurs. Bu vaziyatga qaraladi. Bizga juda ham ko'p murojaatlar tushadi muhojirlardan. Ayniqsa shu Rossiya davlatida bor bo'lgan bizni o'zbekistonlik muhojirlardan. Ba'zida qirg'izistonliklardan ham tushadi bizga. Bizga har taraflama tushishga harakat qilishadi. Facebook sahifasi orqali, Telegram orqali va hokazo. Biz lekin haqiqatda yordamga muhtoj va bizni bergan moddiy yordamimiz ularga haqiqatda yordam berishini xohlaymiz. Ya'ni kim uchundir u juda ham katta yordam bo'lishi mumkin. Kim uchundir umuman hech narsa yordam bera olmaydi. Undan ko'ra biz olib o'sha kimga ko'proq bizni berayotgan yordamimiz, o'sha moddiy yordamimiz ma'lum bir o'sha davolanish kursini o'tashiga yordam bersa, men o'ylayman bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu sababli ham xohlardimki, bizning muhojirlarimiz bilishsin. Bizga qanaqa murojaat qilish mumkin? Qanaqa yo'l bilan? Bizda Telegram kanalimiz bor, Yodgor Foundation degan va Facebookda sahifamiz bor. Vot shu orqali ism familiyalarini yozib, nima dardga chalinganliklarini yozib ko'rsatib berishadi. Biz komissiyamiz ko'rib chiqib, o'zbekistonlik Rossiyada yashovchilarni O'zbekistondagi o'sha oila a'zolariga yetkazamiz. Murojaatlar faqat elektron usulda, shundaymi? Elektron usulda, telefon orqali ham murojaatlar bo'lyapti. Hozir biz yozib olamiz, lekin baribir bizga elektron sifatida bo'lgani afzalroq. Rossiyada og'ir ahvolga tushib qoluvchilar ham ko'p, boshqa vaziyatlar bo'yicha ham yordam so'ralgan paytda qanday yo'l tutiladi? Qarang, biz birinchi navbatda oqqonni qo'yamiz. Agar bizda boshqa kasallik bilan murojaat qilib, haqiqatda
vaziyati shu narsani taqozo qiladigan bo'lsa, haqiqatda oilada bitta o'zi boquvchi bo'ladigan bo'lsa, biz albatta uni ko'rib chiqamiz, albatta biz yordam berishga harakat qilamiz. Masalan, har doim biz vaziyatga qarab ish tutamiz. Shu sentyabr oyidan keyin biz Rossiyadagi muhojirlarga ham O'zbekistondagi oila a'zolariga emas, balki to'g'ridan-to'g'ri o'zlari ofisga kelib qabul qilib olishlari mumkin bo'ladi. Bizning maqsadimiz shu haqiqatda insonlarga yordam tegsa bo'ldi, ularni duosini olish bo'ldi.